Men bolalarimni chiroyli bo'lishini xohlayman. Siz meni idealimdagi inson emassiz. Tush. Bu shunchaki tush. Xulosa, men hamon yomon tush ta'siridaman. Aytishlaricha, insonning taqdiri u tug'ilishidan oldin yozib qo'yilar ekan. Hozir gazni bosaman. Tezlik. Ha, men tezlikman. Sening taqdiring faqat Yaratganga ayon. 42 ishtirokchi, lekin g'olib bitta. U ham bo'lsa men bo'laman. Agar taqdiringda uchish yozilgan bo'lsa, xotirjam bo'l. Sen albatta uchasan. Va so'zsiz bu aylanada faqat men g'olib bo'laman. Diqqat-e'tiborni bir yerga jamlash kerak. Tezlik, yashindek tez, uchqurdek uchqur. G'alaba. Birinchi bob. Yosh iste'dod yoxud Xudo bergan talant. Qanotim borligin men ham bilmayman, bilganda uchardim sizdan balandda, bulutda yashardim, bo'lmasdi og'riq, qoqilib tushmasdim har bir qadamda. Qanotim borligin men ham bilmayman, menga havas emas yerning hayoti, osmonda uchmoqlik har nedan yiroq, meni qiynamasdi sog'inch hissiyoti. Qanotim borligin men ham bilmayman, bilganda bo'lmasdim parishon bejo, balki yo'llarimda o'smasdi tikan, har nedan bexabar yashardim eyvoh. Qanotim borligin men ham bilmayman, bilganda meni ham chorlardi falak, taqdirga ko'nikmoq g'alati bir tuyg'u, bu yerdan ketmoqlik har kungi tilak. Qanotim borligin men ham bilmayman, bilganda cho'kmasdim yerning qa'riga, o'zimni urmasdim o'qqa ham cho'qqa, qarab qolmas edim kishi ra'yiga. Ikkinchi bob. Tirbandlik yoxud omad mendan yuz o'girdi. Ustimga ag'anar, chidab bo'lmas yuk, nafas yetmay qiynalar bunda shirin jon, koshki havo yetsa bir zum yashasam, ichimni kuydirar bunda issiq qon. Ustimga ag'anar, chidab bo'lmas yuk, osmon g'ira-shira, yulduzlari yo'q, shu fursat ko'rsam deyman o'z yulduzimni, bunda ko'zni ochmoq qiyin, ko'zni yummoq yo'q. Ustimga ag'anar, chidab bo'lmas yuk, bezovta ruhimga ichim uvishar, men qo'rqqan og'riqlar bo'lar unga kuch, o'ylasam og'riqdan yuzim tirishar. Ustimga ag'anar, chidab bo'lmas yuk, iltijo qilaman chiqib ketolsam, kimdir yordam berar, kimdir qutqarar, faqat men ungacha chidab turolsam. Uchinchi bob. Bu mening taqdirim yoxud orzular ushaladi. 2025-yil 22-sentyabr. Parij, Fransiya. Usmon Dembele oltin to'p sohibi. Yaratganning o'zi bizga madadkor. Kim ham bizga tenglasha olar? Yelkamizga oftobning tekkanligi rost, tilaklar mushtarak, ezgulikka mos. Irodamiz metin, qadamlar shaxdam. Bugun yo'lga chiqamiz dadil va bardam. Hayot kurashlardan iborat har dam. Et Ousmane Ballon d'Or. Ichimda bir bo'shliq junbushga kelar, ichimda bir bo'shliq junbushga kelar, bu mudhish g'alayon, men ham qo'rqaman. Har tomon har joydan sovuq ufurar, bu qonli maydonda men ham qo'rqaman. Yupatsa yupatdi bitta iliq so'z, yo'qsa men tobora so'nib boraman. Bu holim ko'rishga nomus qilar ko'z, shunda ham holimga ko'nib boraman. Yiqilmayman, yiqilsam kim ham kuyunar, madorsiz oyoqla turib boraman. Ichimda qichqiriq kimdir qichqirar, men esa beparvo yurib boraman. Bas yetar, to'xtating shovqin suronni, sabru bardoshimga to'lib boraman. Axir qutqaray deb omonat jonni, shu ikki qo'limda tutib boraman. Dard alam g'am g'ussa ichim kemirar, har neni ichimga yutib boraman. Bu abgor holimdan ko'plar uyalar, ne qilay g'ururdan kechib boraman. Bu yo'lning oxiri go'zal ko'rinar, men g'alat joylardan o'tib boraman. Meni keladi deb kimdir ishonar, aytinglar bir kuni yetib boraman. Gulsam qara shunam bir ko'rilmaydi. Axir hech kim bo'lolmaydi. Odam ham sevadi, ham noliydi. Yolg'onin bilaman, yurak og'riydi. U men bilan vaqtin ham soniydi. U rost gaplasa dam ol deydi. U haligacha istab yozmaydi. Axir hozir menga hech vaj yoqmaydi. Gulsam qara shunam bir ko'rilmaydi. Axir hech kim bo'lolmaydi. Odam sevadi, ham